Siz bu qo'shiqni eshitgansiz. Lekin bu safar bu qo'shiq Shahrinso onamizga bag'ishlab aytilyapti. Ilohim, ilohim joylari jannatda, ruhlari shod, oxiratlari obod bo'lsin. Bu yolg'onchi dunyoda insonni bor yo'g'i ikki donagina chin do'sti bo'lar ekan. Bittasi Alloh, ikkinchisi o'sha sizu bizni yorug' dunyoga keltirgan zotlar, aziz onalarimiz. Alloh sizu bizni ruhimizga parvona bo'ladi. Onalarimizchi? Onalarimiz hali tug'ilmasimizdan to o'zlari qabrga ketgunlaricha boshimizda parvonalar. Ilohim o'tganlarini Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin, borlarini umrlarini ziyoda qilsin. Yaxshi kunlarda, to'ylarda qo'llarini duoga ochib turganliklarini ko'rish sizu bizga ko'p yillar nasib etsin. Oqibat degan bir gap bor dunyoda. Lekin oqibat bilan oqibatni ham farqi bo'lar ekan. Ona farzandiga beminnat oqibat qilar ekan. Farzandim mendan keyin qolsin, unib o'ssin deb oqibat qilar ekan. Lekin farzandning oqibati omonat oqibat bo'lar ekan. Minnatli oqibat bo'lar ekan. Bugun bor, ertaga ko'ramanmi yo'qmi, keyin endi shu ikki og'iz yaxshi gapimni ayamay deb oqibat qilar ekanmiz. Bugun kelib erta ketguvchi mehmonga qilganday oqibat qilar ekanmiz. Agar so'zlarimdan dilingiz ranjigan bo'lsa, shu so'zlarning isbotini qabristonga borib ko'ring. Hattoki o'sha qabr toshlariga ham jimjimador qilib minnat bilan yozib qo'yilgan aziz farzandlaringizdan esdalik. Qarang, hattoki shu qabr toshini ham minnat bilan qo'yar ekanmiz. Uni biz qo'ydik deb qo'yar ekanmiz. Aziz farzandlaringizdan esdalik. Dunyoni yolg'onligini, dunyoni omonatligini, dunyoni bor yo'g'i 5 kunlikligini isbotlab ketgan insonga siz bilan meni esdaligimda nima keragi bor? Aziz farzandlaringizdan esdalik. Gohida shu chin do'stimizni ham qadriga yetamiz, gohida yo'q. Gohida yarim tunda uyimizga kelamiz, darvozani astagina ochib hech kimga bildirmay kirib ketamiz deymiz. Lekin bizni kutib o'tirgan bedor onaizor bizni kelganimizni qadam tovushlarimizdan emas, yuraklari bilan sezadilar. Bir og'izgina, bor yo'g'i bir og'izgina so'z aytadilar, bolam keldingmi? Gohida mana shu bir og'iz so'z ham bizga og'ir botib ketadi. Ha onajon keldim, yosh bola emasman-ku, uxlaversangiz bo'lmaydimi deymiz. Ey azizlar, o'sha onaizor mangu uxlab qolganlaridan keyin o'sha ona yotgan g'aribgina kulbani, g'aribgina derazasini tagidan 1000 marta u yoqqa o'ting, 1000 marta qaytib bu yoqqa o'ting, tongda o'ting, tunda o'ting, qayta o'sha nido eshitilmas ekan. Bolam keldingmi? Hovlimizni to'ldirib to'ylar qilamiz. Kazo-kazolarni chaqiramiz, oldiga borimizni ayamay to'kib sochamiz. Lekin ikkala ko'zimiz, ikkala qulog'imiz, qalbimiz, vujudimiz, borlig'imiz o'sha derazaga tikilgan bo'ladi. O'sha tanish chehra ko'rinarmikin? O'sha nido qayta eshitilarmikin? Bolam keldingmi? Taqdirni taqozosi bilan yillar o'tib-o'tib yana o'sha darvoza oldiga yarim tunda kelamiz. Berk darvoza oldida to'xtab qolamiz. Sababi oddiygina o'sha topganimizni qo'shqo'llab qo'liga tutqazganimiz farzandlarimiz ham, jonimizdan ortiq suyganimiz suyukli yorlarimiz ham onaizorchalik bizni yarim tunga qadar, tongga qadar kutib o'tirishga toqatlari yetmay uxlab qolar ekan. Ana o'shanda qalbimiz uyg'onib qoladi. Ana o'shanda vijdonimiz uyg'onib qoladi. Ana o'shanda o'sha qo'llari qadoq mehribonimizni sog'inib, sog'inib ketamiz. Ko'zimda yosh, yelkamda tobut. Zirqiraydi tanam uzrajon, ona uzoq kuttirmayman, kut. Mahshargacha xayr onajon. Azobimga yelkangni tutding, dardlaringga topmadim imkon, meni o'ylab o'zni unutding. Mahshargacha xayr onajon. Sen yo'q qaro bo'ldi osmonim, ko'ngil vayron, yuragim vayron, ko'ksimdagi buyuk armonim. Mahshargacha xayr onajon. Dardlarim dilim kuydirar, ulfatim ko'nglim to'ldirar, g'animim kunda o'ldirar. Onajonim kelmadingiz. Dardlarim dilim kuydirar, ulfatim ko'nglim to'ldirar, g'animim kunda o'ldirar. Onajonim kelmadingiz. To'y qildim dushmanim keldi, suymagan suyganim keldi. To'y qildim dushmanim keldi, suymagan suyganim keldi. Sog'inib yig'lagim keldi, onajonim kelmadingiz. Sog'inib yig'lagim keldi, onajonim kelmadingiz. Topolmadim sizdek sirdosh, dunyo ekan ko'p bag'ri tosh. Diydor talab ko'zimda yosh, onajonim kelmadingiz. Topolmadim sizdek sirdosh, dunyo ekan ko'p bag'ri tosh. Diydor talab ko'zimda yosh, onajonim kelmadingiz. Ruxsorlari oyim onam, armonlarga boyim onam. Ruxsorlari oyim onam, armonlarga boyim onam. Sog'ingandir devon bolam, onajonim kelmadingiz. Sog'ingandir devon bolam, onajonim kelmadingiz. Sizsiz koshonalar vayron, yuragim sanchar beomon. Sog'indim-ku bugun yomon, onajonim kelmadingiz. Sizsiz koshonalar vayron, yuragim sanchar beomon. Sog'indim-ku bugun yomon, onajonim kelmadingiz. Qabringizga boshim qo'yib, tohir yig'lar bag'rin o'yib. Qabringizga boshim qo'yib, tohir yig'lar bag'rin o'yib. Bir erkalang desam suyib, onajonim kelmadingiz. Bir erkalang desam suyib, onajonim kelmadingiz. Onajonim kelmadingiz. Onajonim kelmadingiz.